Qadrdonlarim, assalomu alaykum. Farg'ona shahar asli uy-joy savdo YouTube, Instagram, Telegram ijtimoiy tarmoqlarini kuzatib boruvchi aziz obunachilarimizga chiroyli, shinam, fayzi bo'lgan, eng asosiysi cho'ntebop bo'lgan hovli uylarda obzorini ko'rsatishda davom etamiz. Bugungi manzilimiz Farg'ona shahar 5 bola poliklinikasining shundoqqina orqasida Nur Machti yaqinida, do'stlar, mahallani ichida katta yo'lni bo'yidan boringkana 5-600 metr ichkaridagi ushbu fayzi hovli uyimiz zudlik bilan sotiladi. Shu uyda sizlarga chiroyli qilib bitta obzor qilib beraman. Bu darvozasi kirganimizda kichkinagina joy, uy egalari aytishdiki, Sergap Aziz ushbu joyga bemalol bitta yengil mashina sig'adi deyshti. Hurmatli obunachilarim, bu uyimizning bitta minus tomoni bor. Shu joyimiz ozgina tor ko'cha ekan. Sababi shu yo'l orqali shundoq kirib turib, keyin hovli uyimizga kirsak bo'lar ekan. Lekin hovli uyimiz juda ham katta, keng holatda ekan do'stlar. Kadastr hujjatlari notariusga tayyor. Gaz, suv, svet, kanalizatsiyadan umuman muammo yo'q. Ko'ring, mana to'g'ri kirib kelib turib, shundoq burilsak, keyin hovli uyimizga o'tsak bo'lar ekan. Chap qo'l tomonimizda bitta oshxonasi, o'ng qo'l tomonda asosiy 2 xona uyi bor ekan do'stlar. Xo'p, kommunikatsiya tizimi yaxshi. Aytib o'tgandek, kadastr hujjatlari notariusga tayyor. Uyimizning o'rtasida hovlimiz kattagina bo'lganligi uchun do'stlar, kattagina огород qismi bor, har xil turdagi mevali daraxtlari bor. Buni sizga operatorim qo'ldan kelgancha tushuntirib beryapti. Qo'shimcha qurilish ishlari qilsa bo'ladi. Hudud zo'r, lokatsiyasi zo'r. Farg'ona shaharida sentriga boringkana 2-2,5 minutlik yo'l. Bu tomonda oxirida bitta hojatxonasi va to'q katekka joyimiz bor ekan. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu endi hovlimizning asl ko'rinish qismi do'stlar. Xato va nuqsonlaridan ming bor uzr so'raymiz. Agar videomiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, albatta like bosish, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Shunaqangi hovli izlayotgan do'stlarga ushbu videoni podelitsiya qilib tarqatib qo'yamiz do'stlar. Xo'p, birinchi hovlini 100% ko'rsatib olamiz. Keyin sizlar bilan birgalikda uyimiz ichiga kirib, xonalarda ketma-ketligini ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu tomonda bitta podval qismimiz bor, ochiq ayvon bor. Mana bu narsa menga juda ham yoqadi, sababi siren do'stlar, juda ham shirin hidi bor. Sizlarga ham yoqadimi, yo'qmi? Kommentariyada o'zlaringizning fikrlaringni qoldiringlar. Xo'p, bu tomonda bitta sanuzel hojatxonaga joyimiz bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Buni endi o'zingizga chiroyli qilib bitta moslab olsangiz ajoyib holatga keladi. Shu yerga yana bemalol ikkita xona solib qo'ysa bo'lar ekan do'stlar. Endi bu tomonga tushamiz. Bu tomonda podval qismimiz bor. Hozir buni sizga operatorim ko'rsatishga harakat qiladi. Mana o'sha podval do'stlar, bemalol o'tganda o'sha kerak narsalaringizni olib kirib joylab qo'ysangiz bo'lgani do'stlar. Podvaldan chiqamiz, keyingi xonalarga o'tamiz. Keyingi xonalarimiz bu tomonda, asosiy xonalar. Qo'ldan kelgancha tushuntiryapmiz do'stlar. Bu tomonda bitta oshxonasi bor. Hozir buni ham sizga operatorim chiroyli qilib obzor qilib beradi. Oshxonaga kiryapmiz. Bu hovlimiz asl ko'rinish qismi. Oshxonamiz ham kengina, yorug'gina holatda. Eshik romlari taxtadan ekan, devorlar shpakilovka emulsiya bo'lgan. Remonti endi oddiy kosmetika remont do'stlar. Oladigan odam chiroyli qilib bitta o'ziga moslab olsa, ajoyib holatga keladi do'stlar. Bu tomondagi asosiy 2 xonali uylarda ham hozir sizlarga chiroyli qilib obzor qilamiz. Bu tomonda joylashgan bu uylarimiz mana ko'rishingiz mumkin. Eshik romlarimiz taxtadan. Xo'p, undan tashqari devorlar shpakilovka emulsiya bo'lgan do'stlar. Holati shu ko'rinishda. Ketdik. Xonalarda bir boshdan ko'zdan kechiraylik. Bu birinchi xonasi, kattalar yotoq xonasi, devorlari shpakilovka emulsiya bo'lgan, taylari taxta pol, eshik romlarimiz taxtadan do'stlar. Bu yerdan chiqamiz, keyingi xonaga o'tamiz. Keyingi xonamiz bu tomonda joylashgan. Bu uyimizning mehmonxona qismi. Uyimiz pilta pechkada sirka, mana kaminga o'xshatib chiroyli qilib qo'yishgan ekan. Bu endi mehmonxona, buni ham devorlari shpakilovka emulsiya bo'lgan, taylari taxta pol bo'lgan. Manzillarni yana bir karra tushuntirib berishga harakat qilaman. Farg'ona shahar 5 bola poliklinikasi va Nur Machti yaqinida joylashgan. 699 7 sotixga jicha yetmayapti. 2 xona uyi bor, plus oshxonasi, sanuzeli, hojatxonasi, podval qismi alohida bo'lgan ushbu fayzi hovli uyimiz zudlik bilan sotiladi. Uyimizning narxi 54 ming dollar baho so'ralyapti. Albatta o'tib beradigan joyi bor ekan. Ko'ringlar, ma'qul bo'ladigan bo'lsa bemalol pastdagi raqamlarga bog'lanib, bitta qo'ldan ushbu xonadonni xarid qilishlaring mumkin. Qo'ldan kelgancha obzor qildik. Xato va nuqsonlardan ming bor uzr so'ragan holatda videom yoqsa, like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Uyimizni 1 dan 5 gacha son bo'yicha baholab qo'yinglar. 5 bola hudud